Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda yangi 62 talik kelgan M3 modelimizni обзор qilib o'tamiz. Ko'rishlari mumkin, juda ham chiroyli. Choynaklari ham boshqacha chiqqan, juda ham ajoyib bo'lgan 62 talik chinni набор imiz. Choyxonalarga ham bo'laveradi, Xudo xohlasa, choyxona, to'yxona, ko'pchilik shundan oq narsa so'rashadi. Yetib keldi, Xudo xohlasa, firmasi Elita. Ko'rishlar mumkin, ishonchni oqlagan firma, ancha yillardan beri O'zbekistonda ish faoliyatini olib boradi. Ho'p, обзор boshlashdan oldin eslatib o'tamiz: videomizga layk, videomizga комментарий, kanalimizga подписка. Telefon raqamlarimiz 97lik 628 88 08, bemalol aloqaga chiqib, ma'lumot olishlar mumkin. Обзор ni boshlaymiz. Ho'p, piyolasidan ko'rishlar mumkin, sifati juda ham yaxshi, judayam qalin, ko'rishlari mumkin. Piyolasi набор ni ichida 12 dona bo'ladi. To'yxonalarga judayam sifatli va judayam chidamli bo'lgan chinni набор imiz. Piyolasi 12 ta bo'ladi. Kosasi, kosasini ko'rishlari mumkin, kosasi ham набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Sifatlari judayam a'lo, yuvib yuvib ancha yil ishlatishlaring mumkin, ancha yil xizmatlaringni qilib beradi. Kosasi ham набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Birinchi qatorga oltili tarelkasini terganmiz, ko'rishlar mumkin. Oltili tarelkasi ham набор ni ichida 12 dona bo'ladi, ko'rishlar mumkin. Judayam ajoyib, judayam chiroyli bo'lgan chinni набор imiz, sifati judayam a'lo. Ho'p, keyingisi yettili tarelka, ko'rishlari mumkin. Yettili tarelkasi ham juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Bemalol ancha yil ishlatishlaring mumkin. Yettili tarelkasi ham 12 dona bo'ladi набор ichida. Овальный sini ko'rishlari mumkin. Овальный si to'rtburchak shaklda, yangi dizayn. Набор ni ichida 4 dona bo'ladi. Osh tarelkasi, osh tarelkasini ham ko'rishlari mumkin. Набор ni ichida 2 dona bo'ladi. Choynagi, choynagi набор ni ichida 2 dona bo'ladi. Choynagini sig'imi ham katta. Ho'p, салатница si, салатница si набор ni ichida 6 dona bo'ladi. 62 tali M3 набор imizni narxini aytishdan oldin eslatib o'tamiz: videomizga layk, videomizga комментарий, kanalimizga подписка. Sizlar bizlarni qancha qo'llab quvvatlaganlaring sari biz ham yangilik qilishda davom etamiz. Narxini 1 million 250 ming qilib beramiz. Ko'proq olganlarga, kelib olganlarga, Xudo xohlasa, tushib beradigan yeri bor. Bu alohidali model emas, faqat набор holatida keladi. Shuni ham inobatga olasizlar degan umiddamiz. Ya'ni alohida bironta narsasidan biron nimasini qo'shib bera olmaymiz, faqatgina nechta desalaring, набор qilib berishimiz mumkin. Bizni qo'llab quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.